Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alloh taologa hamd va sanolar bo'lsin. Muhtaram prezidentimiz tarafidan Qur'oni Karim musobaqasi tashabbusi bizlarni juda ham ko'p sevintirgan, xursand qilgan. Mamlakatimizning chekka-chekkalaridan boshlangan bu Qur'on musobaqasi, tumanlarda, shaharlarda boshlangan Qur'on musobaqasi mana poytaxtimizga ham yetib keldi. Biz bo'lsak bu Qur'on musobaqasini xorijdan hayajon bilan kuzatib turibmiz. O'tgan kuni prezidentimizning ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahmatullohi alayhi haqlaridagi iliq so'zlarini eshitib, kuzatib juda ham xursand bo'ldik. Ko'zlarimizdan sevinch yoshlari chiqdi. Dunyoga mashhur, o'zbek nomini dunyoga tanitgan, dunyodagi ulamolarning eng kattalaridan biri bo'lgan Hazratimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahmatullohi alayhi haqlaridagi iliq so'zlari, e'tiroflari bizni juda xursand qildi. Va qurilayotgan yangi masjidga ustozimizning ismlari berilishligi sevinchimizga sevinch qo'shdi. Haqiqatdan prezidentimiz aytganlaridek, agar ustozimiz rahmatullohi alayhi hayot bo'lganlarida dunyoga dunyo ulamolariga, islom olamiga, O'zbekistonimizda bo'layotgan bu ijobiy o'zgarishlarni albatta va albatta kerakli, go'zal bo'lgan tarzda yetkizgan bo'lar edilar. Olamga yetkizgan bo'lar edilar. Aslida Hazratimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahmatullohi alayhining dunyo ulamolari orasidagi o'rinlarini bilishligimiz uchun birgina misolni aytib bermoqchi edim. Bundan 2 yil avval Dunyo musulmon ulamolari birligining bosh kotibi professor doktor Ali Muhiddin Qaradog'iy ustoz bilan birga ketayotgan edim. Yo'lda ustoz menga Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahmatullohi alayh bizga rosa kerak bo'lgan vaqtlarida vafot qildilar, afsus deb aytib qolishdi. Va men bilmagan, balki siz ham bilmasdirsiz, Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahmatullohi alayhi ustozimizning boshchilik qilganliklari juda ham ko'p ziddiyatlarni barham topishiga o'zlari bosh-qosh bo'lganliklarini aytib berishdi. Xoh Afrikada yoki boshqa yerlarda yoki arab mamlakatlarida boshlangan ziddiyatlarni barham topishligida ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahmatullohi alayhi qanchalik muhim ahamiyatga ega bo'lganliklarini aytib berishdi. Boshqa bir misol, bugungi kunda Hanafiy ulamolarining muhaddislarining imomi Shayx Muhammad Avvama ustozimiz ziyoratlarida edik. Ustoz bizga Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahmatullohi alayhining kitoblarini esa arabchasi yo'q ekan-a deydi. Ha, Hazrat arabcha kitob yozishmas edi. Hazrat eng avvalo men o'zimning xalqimga xizmat qilishim kerak deyishar va kitoblarning hammasini o'zbekchada yozishar edi. Shu sababdan kitoblari, yuzdan ko'p kitoblarning hammasi o'zbekchada deb aytdik. Shunda ustoz Muhammad Avvama dunyoning shundoq ulug' bir insonning kitoblari faqatgina o'zbekchada bo'lib, boshqa xalqlar bundan bebahra bo'lishligi to'g'ri emas. Iltimos, sizlar shundoq insonning shogirdi sifatida u kitoblarni arabchaga ham tarjima qiling. Bizlar ham u kitoblardan foydalanaylik. Axir bundoq insonning ilmidan foydalanmasak bo'lmaydi deb go'zal bir so'zlar bilan bizga aytishdi. Ha. Ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahmatullohi alayh shundoq ulug' inson edi. Va shundoq ulug' insonni prezidentimiz taraflaridan e'tirof qilinishliklari o kishining qanchalik buyuk bir inson bo'lganliklarini tilga olinishliklari bizni juda ham xursand qildi. Adashmasam, o'sha oqshom menga bu xabar kelganda beixtiyor ko'zlarimdan yosh chiqdi. So'ngra ijtimoiy tarmoqlarga kirib qarasam, bu xabarni o'zining sahifasida qo'yganlarning hammasining aksarining e'tirof shu ediki, ko'zlarida yosh edi. Haqiqatda o kuni prezidentimiz xalqimizning duosiga to'lib ketishdi. Ya'ni xalqimizning duosi
faqat va faqat prezidentimizni to'ldirib yubordi desak bo'ladi. Shu vaqtgacha Turkiyadagi ustozlarimiz, professor, doktor va boshqa ilmiy xodimlar biz bilan ko'rishganda so'nggi yillarda bo'layotgan ijobiy o'zgarishlarni so'rashar. Har ko'rishganlarida bu safar nima yaxshiliklar bor, nima yangiliklar bor deyishar edi. Hatto Turkiyaning fuqarolari uchun O'zbekistonga borishliklaridagi vizalarning olib tashlanishligi shundoq ijobiy tarzda qarshilandiki, har bir do'stimiz, har bir ilmiy xodim yoki ustozlarimiz faqat va faqat sevinch bilan qarshi olishdi. Hatto biz bilan birga o'qiydigan universitetdagi do'stlarimiz bu yoz inshaalloh Buxoro Samarqandga bormasak endi bo'lmaydigan bo'ldi. Oldinlari viza bor deb bahona qilardik. Endi bo'lsa viza bor deb bahona qilmaydigan bo'ldik deyishdi. O'tgan kuni Turkiyadagi ulamolarning ustozi Zohid Al-Kavsariy rahmatullohi alayhining yer yuzidagi eng oxirgi shogirdi Muhammad Amin Siroj ustozning ziyoratlarida edi va ustozimizga O'zbekistonimizda bo'layotgan Qur'on musobaqasini aytib berdi. Ustozimiz yoshlari 90 dan oshgan bo'lishiga qaramasdan shu darajada xursand bo'lib ketishdiki, o'tirgan joylarida Allohu akbar, Allohu akbar deb xursandchiliklarini ifoda qilishdi. U kishining yonlarida 10 dan ziyod ziyoratchilar bor edi. Va men bu xush xabarni aytganimda o'tirgan joylarida qo'llarini ochib prezidentimizning haqqiga duo qilishni boshlashdi va qayta va qayta Allohim o'z hifzi himoyasida saqlasin. Allohim o'z hifzi himoyasida saqlasin. Alloh o'zi rozi bo'lgan va Allohni rozi qiladigan, o'zini rozi qiladigan amallarga muvaffaq qilsin deb uzun-uzun duo qilishdi. Ha. Prezidentimizni faqatgina xalqimiz emas, balki dunyodagi ulamolar ham O'zbekistonimizda bo'layotgan go'zal bu islohotlarni eshitgan har bir inson duo qilmoqda va Alloh taolodan prezidentimizni o'z hifzi himoyasida saqlashini duo qilib qolamiz. Va Alloh taolo prezidentimizga bundan ham yaxshi ishlarga bosh-qosh bo'lishliklarini tavfiqini berishini so'rab qolamiz. Va Alloh taolodan duo qilamizki, ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahmatullohi alayhining nomlariga munosib tarzda, muvofiq tarzda bir universitet ochilishligini va u yerda ustozimizning qoldirgan meroslarini o'rganishlik, xalqimizga dunyoga yetkazishlikni ustida ilmiy ishlar olib borishlikni nasib qilishini duo qilib qolamiz. Va oxiri da'vana alhamdulillahi robbil alamin. Istanbul shahridan Fotih Sultan Muhammad universiteti magistratura talabasi Odil Hamidov.